Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Biz yangi o'yinimizga start beramiz. Bu o'yinimizda bilet narxi 3000 rubl, bilet soni 8630 ta. 5 taga bitta, 10 taga 3 ta qo'shib beriladi. Bir kishiga maksimum 20 ta bilet sotib olish mumkin. Bu o'yinga qo'yilgan prizlarimiz. Главный prizimiz BMW M4 Competition 2022-yil dvigatel 3 litrlik 510 tot kuchiga ega. Agar pulini olmoqchi bo'lsangiz 110 ming dollar beriladi. Bundan tashqari 3 ta 50 ming dollarlik, 15 ta 2 ming dollarlik, 100 ta 500 dollarlik pul prizlari qo'yilgan. Do'stlar, bu prizlarimizdan tashqari yana boshida sotilgan 5 ta biletlar uchun отдельный sovg'alar bor. 10 ta 10 ming rubllik, 20 ta подарочный bilet va Ilhomjon Pardayev prizi. Buni shartlari oddiygina. Mana shu o'yinimizga hozirdan bilet olsangiz, biz boshida sotilgan 5 ta biletlar orasida o'yin o'tkazib, o'z sovg'alarimizni topshiramiz. 5 talikda qatnashgan biletlar katta o'yinda ham qatnashadi. Sizda bitta emas, ikkita shans. Do'stlar, bilet xarid qilish uchun telefon nomerimizni qoldiramiz. +7 929 512 45 45 nomerda saqlanib qilsalaringiz WhatsApp, Telegram, Imo bor. WhatsAppdanmi, Telegramdanmi farqi yo'q. Karta nomerlari kerak deb yozing, bolalar karta nomerlari tashlab beradi. Bizda Rossiyadan kartalar qo'yilgan, O'zbekistondan, Tojikistondan kartalar qo'yilgan. Sizga shu kartalar ichida qaysisi qulay bo'lsa, o'shanga 3000 rubl o'tkazib, chekini WhatsAppga или Telegramga jo'natasiz, bolalar bilet yozib beradi. Eslatib o'taman do'stlar, biletimizning narxi 3000 rubl, bilet soni 8630 ta. 5 taga bitta, 10 taga 3 ta qo'shib beriladi. Prizlarimiz 100 dona 500 dollarlik, 15 ta 2000 dollarlik, 3 ta 50 ming dollarlik va главный prizimiz BMW M4 Competition 2022-yil. Pulini olmoqchi bo'lsangiz, narxi 110 ming dollar. Shu bo'ladigan o'yinimizda hammaga omad akalar.